Mana доставка miz chiqib ketyapti. Xudo xohlasa, egasiga yoqadigan umiddamiz. Ekler, ласточка пирожный si и Napoleon. Xayrli kech, o'rtoqlar. Bugun shunaqa zo'r shirinliklar заказ qildim. Прям mazasi, mana bittasini yeb qo'ydim. Прям mazasi og'zinglarda eriydi. Заказ qilganinglarga afsuslanmaysizlar. Shunaqa chiroyli qilib доставка qilib berdilar. Rahmat. O'zi oldin ham Hammaga xayrli kech, yaxshimisizlar? Hamma og'zini ochib, birpas yurgandan keyin, manimcha, ko'pchilikda bor bu odat. Shirinlik yegisi kelsa kerak. Shu mahalda mani ham shirinlik yegim kelib qoldi. Qaranglar buni zo'rligini. Shu Napoleon yegim kelib qoldi. И mana bunaqa пирожный lar yegim kelib qoldi. Kechqurun shu mana shunaqa g'alati odat chiqarganman, shirinlik qidiradigan. Yulduzxonga заказ qildik. Mana tezlikda yetkazib berdilar. Yulduzxon вообще dahshat. Mana bu Napoleonlariga nima deydi, bundoq ushlasam bo'linib ketyapti. Вообще mazasi ham bilinib turibdi. Zo'rligi. Вообще zo'r. Rahmat, Yulduzxon, kattakon.